Alloh latifdir, bandalariga o'ta mehribondir, o'ta lutfi karamlidir. Shuning uchun banda qancha osiylik qilsa ham, qancha kofirlik qilsa ham, tavba qilib kelsa, lutfi bilan kechirib yuboraveradi, yurg'izib yuboraveradi. Ana mana shu narsani insonlar juda yaxshi o'zlariga singdirishlari kerak. Hozir ko'p odam mana shu gapni aytyapti. Shuncha gunoh qilib qo'ydik, endi bu yog'i nima bo'ladi, undoq edi, bundoq edi degan gaplar haligi shaytonni ig'vosini tarjimasi, insonlarning yozluvidan keladi. Ularni hammasini o'sha shayton to'g'ri yo'lga ketayotganini ko'rib chiday olmasdan ig'vo qilayotgan bo'ladi. Bu mani malayim endi ketyapti bu yoqqa qarab, buni ig'vo qilib qo'ymasam bo'lmaydi deb urinayotgan bo'ladi. Mana buni yoshlar, ayniqsa o'sha shahvatga berilganlar, g'aflatda qolganlar yaxshi tushunib olishlari kerak. Sidqi dildan tavba qilsa, Allohning qodirligiga ishonsa, Allohning latifligiga ishonsa, o'zidangina yordam kutsa, Alloh uni, demak, g'aflatini ham yo'q qiladi, shahvatini ham yo'q qiladi, raviyadek mo'tadil ravishda Allohning dinida borishini ta'minlaydi.